Dorman Dendraria sifatli ko'chatlarning keng tanlovi. Zahriddin Flowers bilan tabiat go'zalliklarini his eting. Assalomu alaykum. Arxeologik qazilmalardan ma'lumki, qadimgi dunyo xalqlari turli giyohlardan yegulik, dorivor va manzarali o'simliklar sifatida foydalanishgan. Yer yuzidagi 400 mingdan ziyod o'simlik turlarining 30 mingga yaqinidan biz kundalik hayotimizda foydalanib kelamiz. Nabobat olamida esa shunday turlar borki, ular insonlarda go'zallik hissini uyg'otib, xush kayfiyat bag'ishlaydi va albatta sog'lom muhit yaratadi. Bizning maqsadimiz esa sizni ana shu olamga olib kirish, uning sir asrorlaridan boxabar etishdir. Demak, bugungi dasturimizdan o'rin olgan sahifalarning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Ko'paytirishni yo'lga qo'ydi. Mana fevral oxirlarida qattiq qish keldi. Ta'sirchan ko'chatlar barglarini to'kish faktlari bo'ldi. To'kilishidan qo'rqish kerak emas. Bu gullar bizga kerak emas, olib tashlaymiz. Chunki yangi ildiz chiqarayotganda tanasiga ozgina og'irlik beradi. Shuning uchun olib tashlaganimiz ma'qul. Lekin bizani Toshkent sharoit ildizi suvga yetib borgandan keyin quruq qolish, ildiz chirib adar tush holatlar ko'p bo'ladi. Lola dunyoni juda ham ko'plab mamlakatlarda o'sadi. Men lolani yaxshi ko'raman. Ushbu tuyak betondan qilinganligi uchun men salafan tashlab olaman. Chunki yozda beton suvni tortib oladi o'ziga. Diatsit, ya'ni guli sumbul guldan foydalanamiz. Buni hidi ham juda ham shirin va o'tkir. Ortda qolib, ko'zimizni quvnatib, daraxtlar yana gullay boshladi. Lekin sovuqqa chidamsiz ayrim o'simlik turlari shikastlandi. Xo'sh, endi ular o'zini tiklay oladimi? Buning uchun qanday chora-tadbirlar ko'rishimiz kerak? Shu haqda bizga mutaxassis Dilshod Abdiyev ma'lumot beradi. Bahor boshlandi, sovuqlardan chiqdi. Ekinlar vegetatsiyaga kiryapti. Bugungi mavzumiz tuyalar haqida. Bu tuya Golden Globe degani. Tuya Golden Globe degani o'zi globe dumaloq shaklda o'sadi degani. Golden bu oltin rangda. Buni yana qurigan deb o'ylamanglar, o'zi rangi sariq bo'lib o'sadi. Bu yonida Golden Smaragd, tuya champion, hammasi o'zini rangi va shakllari bo'yicha qaychi bilan kesmasa ham o'z shaklida doim saqlab turuvchi ko'chatlar hisoblanadi. Bu ko'chatlarni biz Belgiya, Italiya, Gollandiya mamlakatlaridan olib kelib, bu yerda ko'paytiryapmiz. Yoshligidan olib kelib, keyin qalamchasini olib, ko'paytirishni yo'lga qo'ydi. Mana fevral oxirlarida qattiq qish keldi. Ta'sirchan ko'chatlar barglarini to'kish faktlari bo'ldi. To'kilishidan qo'rqish kerak emas. Ko'p savollar tushyapti. O'sadimi, o'smaydimi degan savollar ko'p kelib chiqyapti. Biz tajribamizdan kelgan holda bu ko'chatlarni asosan novdalariga qaraymiz. Yangi qotmagan novdalari agar sovuq urgan bo'lsa ham, qotgan novdalari urmagan. Fevral oxirlarida kun keskin isishidan keyin o'simliklar vegetatsiyaga kirdi. Ya'ni soka dvijeniya boshlagandan keyin qobiqlar o'ziga suv yig'ib, shu suvlar sovuq urib, ekin stress holatiga tushish faktlari bo'ldi. Bu o'simliklar bu degani o'ldi degan stress holatidir. Endi buni qanday bilamiz? Masha olgan ko'chatimizni cho'pini yangi agar qurgani holini sezsiz, qarsillab sinsa, bu qurigan o'sha joy. Lekin qattiq novdalari egiluvchan ichida suv borligini his qilayotgan bo'lsangiz, bu ko'chat qurimagan. Lekin yana bor o'tsimon o'simliklar. O'tsimon o'simliklarda tepa qismi uradi. Hammasi ketgan bo'lsa ham qurib qoldi deb o'ylamanglar. Sababi uni tepa qismi qilib, yerdagi qismlaridan yana qaytadan yer tagidan ildiz qismidan o'simliklar yangitdan o'sib chiqib kelishi boshlaydi.
Mana endi Golden Globe tuyamizga qaytsak, bular masalan har bitta ekinni landshaftni arxitekturada ekkanimizda 10 yildan keyin qaysi bo'yida bo'ladi degan savol kelib chiqadi. Golden Globe 10 yildan keyin 1.5 metrga yetadi. Ketma-ketlikda bundan baland yoki kichkina o'simligiga qarab tanlab ekiladi. Oltin rang Golden Globe tuyasi quyoshga ham, salqin jonga ham bardosh beradi. Mana ko'rib turibsizlar, bizani yerimiz quyosh yozda issiq bo'lgan, qishda juda sovuq. Shahardan -3, -5 farq qiladi. Sovuqqa ham bardosh beradi, issiqqa ham. O'zini formasini yo'qotmaydi. Ba'zi bir ko'chatlar chet eldan olib kelganimizdan keyin bizani iqlimimizda o'zini formalarini yo'qotadi. Lekin biza mana 10 yildan ko'p bo'ldi, Golden Globe ekamiz, o'zini shaklini ham yo'qotmadi, rangini ham yo'qotmadi. Boshqa bunga o'xshash tuyalar bor, yana mana Danika bor, Timitim bor, Champion degani bor. Bularning rangi, bo'yi o'sishiga qarab landshaft arxitekturasida foydalaniladi. Bu har bittasi o'zini tabiatidan kelgan formalarini o'sish tezligiga qarab ma'lum bir balandlikka o'sadi. Masalan, Smaragd ko'chasi 10 metr 12 metrgacha o'sadi. Ya'ni 1.5 1.30 dan oshmaydi. Ko'p savollar tushadi. Pitomniklar miqyosida, masalan, bu ko'chat yonma-yon boshqa turdagi ko'chatlar bilan o'zi bir-biriga ta'sir qilib, nasl buzilishi kelib chiqmaydimi? Bu savollar o'rinli. Ba'zi bir gullaydigan ko'chatlar, masalan, yonma-yon o'sadigan bo'lsa, arini changlantirish orqali sal o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Lekin Golden Globe bu tuya xillariga bu narsaga tegishli emas. Bular gullamaydi. Mana bizani oldimizda Yaponski sakurani 4 xili turibdi. Birinchisi Kanzan, Rubra, Kokisudari va Nigra. Bular hammasi shtamp turi, mahro, bular yana boshqa ko'p turlari bor, boshqa kartalarimizda. Bu daraxtlar Prunuslarga payvand qilinadi. Prunus degani bu lotindan olinib, olxo'riniga o'xshash turdagi daraxtlarga payvand qilinadi. Xonaki gullarning estetik ko'rinishdan tashqari inson salomatligi uchun foydali jihatlari ko'pligi sizga ma'lum. Ular havoni tozalab, o'zidan salomatlikni tiklovchi moddalar ajratib chiqaradi. Xonaki o'simliklar borasidagi har qanday savolingizni Telegram manzilimizga yozib qoldirishingiz mumkin va malakali mutaxassislardan javob olasiz. Hozir esa Sevara Eshonqulova o'z tajribalari bilan bo'lishishda davom etadi. Assalomu alaykum hurmatli gulshaydolari. Mana bugun sizlarga ko'rib turganingizdek sutlamadoshlar oilasiga mansub bo'lgan malachay guli haqida ma'lumot berib bormoqchiman. Ko'rib turganingizdek mana malachay gulimiz muntazam ravishda gullab turibdi. Bu gullab turishi uchun albatta uy sharoitida doimiy yorug'lik talab etadi. Xonadonimizda quyoshli bo'lgan tokchalardan joy egallash kerak. Albatta yana oziqasini ham, kerakli bo'lgan o'g'itlarni ham muntazam ravishda ta'minlab boramiz. Malachay gulimiz asosan uy sharoitida tayyorlangan oziqalarni juda ham xush ko'radi. Shuning uchun malachay gulimiz uchun men muntazam ravishda ko'pincha drojli shakarli suvdan foydalanaman. Buning uchun hozir sizlarga ko'rsatib o'taman, nimalardan foydalanishimni. Mana oddiygina har bitta xonadonda topiladigan quritilgan achitqidan foydalanamiz. Masalan, aytaylik bitta gulimizga 150 gram oziqa tayyorlasa yetadi. Tuvegini katta kichikligidan kelib chiqib, oziqani ham tayyorlaymiz. Qaynatib sovutilgan suv. Sovuq degani bilan juda ham sovuq emas, xona haroratida illiqqina suv bo'lishi kerak. Chamasi yarim choy qoshiqda drojli solamiz. Endi esa bir choy qoshiqda shakardan foydalanamiz. Eslatib o'taman, bu tayyorlayotgan oziqamizni malachay gulimizga juda ham xush yoqadi. Eslatib o'taman, malachay gulimiz ushbu oziqani juda ham yaxshi ko'radi. Shuning uchun shu oziqadan ko'p foydalanamiz. Oziqa tarkibida achitqi bo'lgani uchun tuproq tarkibini
از گینه بوسم خم مردان لشتر بیرده شونی ایندیک تپراغنه خبرتمه قلب بیرده منه آزقانه تایلب آلدیک اینده ایسه 2 ساعت شو آزقامزه اچشکری 2 ساعتتن سونگینه گلمزه گی خوشمزه ممکن خوزی ایسه منه آزقان آلب قویمزه اینده ایسه سیزلرگی ملاچه گلمزهنه خنق کپیترش یولنه کورساتی باتو مخشمه مونی اوچم بزه ملاچه گلمزهنه yon atrofida ortiqcha bo'lgan shoxini tanlab olamiz. Chunki juda ham ko'p shoxlab ketsa ham gullashiga ozgina xalaqit beradi va kuchini olib qo'yadi. Shuning uchun o'zimizdagi ortiqcha bo'lgan shoxidan yakkaligimiz. Mana hozir qarab tanlab olaman. Demak, mana bu joyda shoxi ortiqcha ekan. Mana mana shu shoxini tanladim. O'tkir pichoq yordamida kesib olamiz. Kesayotganda ham ahamiyat bering. Biroz qiyaroq qilib kesamiz. Onu gülümüzünü hem tanesini şikayetletmesini güçün. İtibar verin. Bana bir karge hem itilmiydi. Malaçay gülümüzü sütleme daşlar ailesi gibi mensup bulgen için. Selgene kesilse hem tanesinden süt acıralıp çıkadı. Gül koçet kopaytırışımızı için bana meşhur sütü halakt verir. Şunu için illik sütü yakışlayıp sütlarını ketkunca yuvup olamızı. O şendegini yakışı netice beredi ve yengi koçet hasıl kılamızı. Bu usulden faydalanışımızı elbette malaçay gülümüzünü tezra ildizi rivacılanıp yengi koçet hasıl kılış için. Eğer de şu sütlarını ketkunca yuvmasayız, ildiz çıkarışki kıyneledi, gülümüzü nabut boladı, tez çırışki opkeledi. Shuning uchun har doim ham eslatib o'taman, sutlama doshlarga tegishli bo'lgan, mansub bo'lgan gullarni albatta suti ketguncha illiq suvda yuvib tashlash kerak. Shundagina yaxshi natija beradi. O'zimizga ishonch hosil bo'lguncha gulni yaxshilab yuvamiz. Mana ko'rib turganingizdek, toza bo'ldi, sut ajralib chiqmayapti. Endi esa nima qilamiz? Bunu şu halde yani ekip koymayız. Bunca şaşılmayın. Bir keçi kunduz şu kesip alıngan gülümüzü yani uydu turşu lazım. O şendegini kesilgen yarası tezra bitedi ve ekişki tayyar boladı. Şunu kop, ben ahamet verip karavatman gül koçatını kop etirvatikalli arasıdı. Malaçay gülümüzünü kudu şu usulden faydalanmayı kesip alıp doğrudan doğru gruntge ekip koyuşuvadı. Ve elbette çiriş akıbetleri, yoki bulmasam kurup kalışları kop kuzatılıvadı. Şunun için maslahatın birinci bor kona hararet edigi turgan illik suda yakışlap yuvamız. Ondan son yine bir keçi kunduz uyge koyup koyamızı. Tik kıyaş demez elbette. O digini uydigi şaraitde alıp koyamızı. Bundan son yine gülümüz ekşiki tayyar boladı. Mana bir keçi kunduz uyda turgan gülümüzü ekşiki tayyar boldu. Yaralar ham bitti. Endi ise gurun tayyilip gülümüzünü ekemizi. Bunun için her daim gidi. Tüveyini tüy kısmıge taşladan drenaj sıfatı da faydalanamız. Her daim esletip otemen tüveyini tüyde taşladan drenaj bulmasa artıkça su yığılıp kaladı ve gülünü ildiz sistemasını çırtışki alıp keler. Şunun için her daim hem gül ekkenizde her kandı gül ekşizden katli nazar taşladan hudu şu usulde drenaj kılıp faydalanışımızı şart. Ana endi esa gruntimizni tayyorlab olamiz. Mana uy sharoitida tayyorlab olgan tuprog'imizdan foydalanamiz. Har doimgidek eslatib o'taman, uy sharoitida torf, pirlit ham topilmaydi. Shuning uchun ham, demak, menda torf, pirlit yo'q, malachay gulini ko'paytira olmayman degan xulosaga kelmanglar. Malachay gulini oddiygina uy sharoitida tayyorlangan tuproqda ham ko'paytirishimiz mumkin. Masalan, aytaylik, mana shu tuproq tarkibimizda qum, biogomaz ve albatta oddiygina agarot tuprog'idan foydalanib kelaman. Ko'pincha e'tibor berib ko'rsanglar, har qanday gul ko'chat ko'paytirganimda aynan shu tuproq tarkibidan foydalanib kelaman. Chunki mana guvohi bo'lib turganingizdek, xuddi shu gullarimiz ham shu gruntda o'sadi va hech qanday qiyinchilik va muammo tug'dirgani yo'q. Shuning uchun sizlarga ham tavsiya etaman, u sharoitida ham shu gruntdan foydalanishingizni. Endi esa gulimizni ekamiz.
yaprog'im oldindan namlantib olingan. Shuning uchun ortiqcha ham suv qo'ymayman. Birozgina gul ekkandan keyin suv purkagich orqali tuprog'ini yana ozginagina namlantirib qo'yaman. Eslatib o'taman. Malachay gulimizni juda ham bo'ktirib, ko'p suv quygan xush ko'rmaydi. Shuning uchun yangi ko'chat chiqarayotganimizda birozgina tuprog'ini namlantirib qo'yish o'zi yetarli. Agar ko'p suv quyib, tegin doimiy xol bo'lib turadigan bo'lsak, ko'chatimizni yaxshi ildiz bermaydi, aksincha tanasi chirishi mumkin. Mana tuprog'ini tayyorlab oldik. Birozgina tekislab qo'yamiz. Orasida ortiqcha havo yig'ilib qolmasligi uchun tuprog'imiz tayyor bo'ldi. Mana bir kecha kunduz uyda turgan gullarimizni ekishga tayyor. Demak, biz gul ekayotganimizda shunga ahamiyat bering. Bu gullar bizga kerak emas, olib tashlaymiz. Chunki yangi ildiz chiqarayotganda tanasiga ozgina og'irlik beradi. Shuning uchun olib tashlaganimiz ma'qul. Mana gullarni olib qo'ydik. Endi esa tabiiy uy sharoitida ildizni yana ham tezroq chiqarish uchun oddiygina o'choq kulidan foydalanaman. Eslatib o'taman, o'choq kulimizni antiseptik vosita bo'lib, ildiz chiqarish uchun ham uy sharoitida juda ham ma'qul keladigan antiseptik vosita va ildiz chiqarish uchun biostimulyator vazifasini ham bajaradi. Mana ko'rib turganingizdek, kesilgan joyiga bir necha bor kulni botirib olamiz. Mana ko'chatimizni mana tanasiga kerakli bo'lgan qismini yopishtirib oldi. Keyingi ko'chatimizni ham xuddi shu usulda tayyorlab olamiz. Ildiz chiqarib, yaxshi rivojlanish uchun yana ko'zimizda ishonch hosil qilamiz. Mana tayyorlab oldik. Endi esa oldindan namlantirib olingan tuproqqa ekamiz. Buning uchun salgina joy ochamiz. Juda ham chuqur ekilmaydi. O'rtacha 1 santimetr joyi tuproqqa kirsa shuni o'zi yetarli. Havo kirib qolmaslik uchun yon atrofini ozgina bosib qo'yamiz. Xuddi shu usulda ikkinchi gulni ham ekamiz. Mana gulni ekib oldik. Endi esa shunchaki suv purkagich orqali tuprog'ini namlantirib qo'yamiz va albatta tana qismiga, bargiga ham suv purkaladi. Mana gulni ekib, suv ham purkab bo'ldik. Endi esa oddigina uy sharoitida yorug' lekin tik quyosh tushmaydigan joyga qo'yamiz. Eslatib o'taman, gul ekkandan keyin hamma baylari sarg'ayib to'kilishi bor. Bundan ham aslo cho'chimang. Demak, baylari sarg'ayib to'kilib ketdi, gulim tutmadi, ildiz otmadi degan xavotir bo'lmasin. Ildizi bo'lmagandan keyin, qalamchadan ekilgandan keyin tabiiy hol, oziqqa yetib bormagandan keyin baylari xunuklashadi, sarg'ayadi avvalambor, keyin to'kiladi. Undan xavotirga ham hech o'rin yo'q. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, 2 hafta, uzog'i bilan 3 hafta vaqt o'tgandan keyin mana shu o'rtalaridan yangi baylari chiqadi. O'shandagini gulimiz tutib ketganligi, ildizi otganligini ma'lum qiladi. Bir haftada bir marta suv purkash orqali suvni berib boramiz. Ortiqcha suvni tegiga qo'yib, tegini qo'llab ham yuvarmaymiz. Shunchaki ko'rib turganingizdek, suv purkagich orqali suvni yetkazib boramiz. Demak, bu gulimizni ekib bo'ldik. Oziqqa tayyorlab qo'yganimiz, mana 2 soat ham vaqt o'tdi. Demak, oziqqa berishga tayyor. Yaxshilab aralashtirib boramiz yana bir bor. Chunki shakar ham qo'shilgan, tegida yig'ilib qolmasligi uchun. Endi esa gulimizga qo'yamiz. Mana mana shu tvedagi gulimizga 150 gram oziqqa ham yetarli. Oziqani ham berayotganda bitta qilib qo'yib emas, butunlay tuproq qatlamini qoplaguncha yon atrofidan aylantirib qo'yamiz. Oziqqa ham tuprog'i bilan bir xil yetib borish uchun. Bu oziqadan bir oyda 2 marta berish tavsiya etiladi. Albatta har xil
kimyoviy ozuqalar ham bor. Kemri luks, akvarin shu kabi. İmkon qadar tabiiy ozuqalardan foydalansak, bularimizga xush yoqadi. Shuning uchun bu sharoitdagi ozuqalardan keyin foydalanib kelaman. Mana gulni oziqlantirib oldik. Va albatta har doimgidek quyoshli tokchadan joy egallashadi gullarimizni. Mana bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Landshaft o'z ko'rsatuvida uchrashguncha xayr. Agar chang va g'ubor bo'lmaganida edi, inson 1000 yil yashagan bo'lar edi. Buyuk hakim Abu Ali ibn Sinoning ushbu so'zlari barchamizga tanish va bu naql ayni haqiqat ekaniga shubhamiz yo'q. Lekin chang va g'uborni butkul yo'qotish imkonsizligini ham bilamiz. Biroq uni kamaytirishning iloji bor va bu siz va bizning qo'limizda. Havodagi turli zararli moddalar, gaz, tutun va g'uborlarni xuddi chang yutqichdek o'ziga tortib oluvchi o'simlik va daraxtlarni ko'paytirish ekologiya uchun. Ekologiyaning barqarorligi esa o'zimiz uchun zarur. Shunday ekan, nimani kutyapmiz? Bolamiz bahor keldimi? Hammaligi imkon qadar mana shu mevali daraxtlar ekib harakat qilishgan. Sabab o'zimiz yemasa bola chaqamiz yeydi, birov esa savob deyadi deb bahor keldi yurtimizga mevali daraxtlar ekiladi. Endi mevali daraxtiga endi e'tibor beradigan jihatlarimiz bor. Avvalambor navi to'g'ri tanlanadigan bo'lsa, sifatli yaxshi hosil bo'ladi. Buning uchun o'sha ishonchli joylardan olishga to'g'ri keladi. Bundan tashqari joyimizga moslab turib hozir bu yerda har xil payvandlikli mevalarimiz bor. Ya'ni oddiy bog'larimizga mo'ljallangan mevali daraxtlar, ularga olma, gulos, o'riy, hamma daraxtlarimiz kiradi. Bundan tashqari intensiv bog'lar paydo bo'lgan. Intensiv bog'larga ikki xil payvandlikli mevalarimiz bor. Bular yarim pakana va pakana. Bu pakana daraxtlarimizni shunaqaki kichkina xonadonlarimizga ko'proq ekish imkoniyati bor yoki intensiv bog'li ananaviy bog'larimizga nisbatan tez hosilga kiradi. Undan tashqari ko'p hosil beradi. To'g'ri, uni yashash umri 20-25 yilgacha hosil beradi. Oddiy olmalarimiz 50 yilgacha hosil bergani kabi. Ya'ni uni yashash umri 2 barobar kamroq. Ekayotgan mevali daraxtlarimizni payvand usuli bilan ko'paytiriladi. Payvand usuli bilan ko'paytirilgandan keyin uni payvand osti bo'ladi. Ya'ni uni yovvoyi ildizi bo'ladi. O'sha yovvoyi ildiz har xil noqulay sharoitlarga, yerga moslashishga, kasalliklarga chidamli bo'ladi. Mana bu yerda biz ko'ryapmiz intensiv bog'larga mo'ljallangan olma ko'chatimiz. Ya'ni bu M9 payvand osti payvandagi ulangan. Mana bu qismi buni yovvoyi olmamizni payvand osti intensiv bog'lar mo'ljallangan bo'lgani uchun farqi teparoqda payvand qilinadi. Oddiy mevali daraxtlarimizni pastga payvand qilinadi. Bu tepaga payvand qilishdan sababi bu ekkanimizda mana bu qismimiz yer ustida turadi. Kichkinalik bo'lgan hisob daraximiz ham kichkina bo'ladi. Hali bir xil aytadi intensiv bog'dan chiqqan narsa o'zi bo'yi past bo'ladi. Yo'q, payvand usti semiring ko'lanadimi yoki golden o'raladimi? Nima ulansa payvand osti ustiga nima bo'lanagan o'sha daraxt bo'lib ketib turadi. Uni ildiziga bog'li uni daraximiz necha metrga borishi. Hozirgi kunda asosan yurtimizda intensiv bog'larga mo'ljallangan payvandlar asosan gilos bilan olmamiz bor. Intensiv bog'larga yoki kichkina xonadonlarimizga maqsadga muvofiq juda bir katta baland bahaybat bo'lib ketmaydi. Kichkina joyimizda, kichkina hovlimizda ham ko'proq daraxt ekib, har xil mevali daraxtlar mevalardan bahramand bo'lishimiz mumkin. Gilosimizni boshqa o'simlikka qaraganda juda ko'p payvand osti bo'ladi. Mana bu gilosimizni intensiv bog'larga mo'ljallangan yoki kichkina xonadonlarga mo'ljallangan VSL hozir endi yurtimiz kirib kelgan VSL2 ildizi. Ya'ni buni anaqasi bo'yi bir gilosimizga qaraganda kichkina bo'ladi, tez hosilga kiradi. Ba'zi bir giloslar qurib qolyapti, katta bo'lganda deyishadi. Bu izan iqlimiga to'g'ri kelmaydigan, qir bag'irlarda, tog'larda o'sadigan, kam xastaydigan, ya'ni
antifke gülengen boladı. Onu acilat olagen cihatımızda o ildizimizde sap sarı boladı. Sap sarı ildizge bana bulan ildizi bana alçı gülengen boganı için bunu ki karı ona kadar sap sarı cahiyi yok. O glasımızda bazarga borganızda haridarı korunuş yam çıralı yeri boladı. Lekin onu uyam yakşı ildizat çıksa olanadı. Fakat yine tağ yeras suyu cüda uzağı bogan, tağlı zonalarga, kradırlarga ekiledigen bosa yaxshi hosil beradi. Lekin bizda de suvosti yaqin yerga borgandan keyin ko'pincha balog'atga yetgan, ya'ni 4-5 endi hosil kirganda ildizi suvga yetgan chirib qolib, adarib tushish holatlari ko'p bo'ladi. Shuning uchun asosan sarv gulosga ulangan bo'lishi kerak yoki olcha gulangan bo'lishi kerak. Bundan tashqari cherim yo'qagan ulanadi. Endi yeng kirib kelyapti bu narsa. Tog'i bag'irlarga ekan bo'lsa, shu antifga ulanganni eksi qaytangan maqsadga muvofiq. Daraxtimiz yirik bo'ladi. Hosilimiz yirik bo'ladi, yaxshi hosil beradi. Lekin bizani Toshkent sharoitida ildizi suvga yetib borgandan keyin quruq qolish, ildiz chirib adarib tushish holatlari ko'p bo'ladi. Shuning uchun olchi gulangan bo'lishi kerak yoki shu gulosni o'zi gulangan, gulos bo'lsa o'shanda gulosimiz uzoqroq bizga ko'ngildagi hosil beradi. Shunga e'tibor berishligini maslahat bergan bo'lardim. Bundan tashqari yarim karlik daraxtlarimiz bor. Olmalar embrizi 6 yoki noklarimiz bor. Nokila bexiga ulangan. Shuning uchun nokila unaqa juda katta bo'lib ketmaydi, tez hosilga kiradi. Yana bitta jihati mana hozir yurtimiz yana boshqata qishloqqa qaytib kelyapti. Xurmolarni 1-2 yilga o'raladi. Shuni ham aytib o'tishni maqsadga muvofiq topdim. Sababi o'zi bizani qilimda 10 gradusda ayniqsa kichkinaligida ich pokroq, shuning uchun sovuqqa unchalik chidamsizroq bo'ladi xurmo. Shuning uchun 1-2 yilda uni atrofini o'rasa hozirgi sovuqlardan yaxshi o'tadi. Ko'pchilik ekib ko'karmadi deyshada, uni ko'proq sovurib qo'ygan bo'ladi xurmomiz ham. Intensiv bog'larga va oddiy kuchli o'suvchi payvonosti daraxtimizni qay birini qanaqa qilib ekishni ko'rsatib beramiz. Mana hozir biz intensiv ko'chat va oddiy bog'larga mo'ljallangan ko'chatni ekish farqini tushuntirib beramiz. Mana qo'limizda dey, tez o'suvchi gulosimiz. Birinchi qiladigan ishimiz mana chuqurni ko'lab olamiz. Chuqur ko'laganda mana shu ildizlarimizni qayerlik qolmayotligini e'tiborga olamiz. Keyin ildizlarimiz uchidan azgina kesib tashlaymiz. Buni sababi betlardan yangi kalus boylab ildiz olishga ko'maklashadi. Eski ildizlarni mana kesib tashlaymiz. Ko'chatimizga mos chuqur ko'laymiz. Ko'pincha bu 40 cm yoniga 40 cm chuqurga ham ko'lanadi. Gulosga chirigan go'ngli ishlatilmaydi. Sababi buni ildiz chirim bo'lib, qurtqumos qon ildizini yeb qo'yish mumkin. Shunga ham e'tibor beriladi. Boshqa olma yoki o'rik boshqa daraxtlarimizga chirindi yoki chirigan go'nglardan turpog'iga nisbatan 3-ga 1 qo'shib yorsa ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni u faqatgina foyda, faqat gulosga ishlatilmaydi bu. Endi mana chuqurimizni ko'lab oldik. Chuqurga moslashtirib qo'yamiz. E'tiborimizni shunga qaratamizki, ildizimizni tez o'suvchi mevali daraxtimizni chuqurga mablag' chuqurgan tushib ketish kerak emas, tepaga ham chiqib ketib qolish kerak emas. Yer bilan baravar, ertaga yer o'tirganda ham yer bilan baravar holatda bo'ladigan qilib ekamiz. Yana bitta e'tibor beragan jihatimiz, mana bizda bilamiz, shimoldan shamol esadi. Payvan bo'lgan joyimizni qibla tarafga qaratib qo'yamiz. Agar buni teskari qaratib qo'ygan bo'lsa, ba'zi bir hollarda bu yoqdan shamol bo'lganda, payvan ostimizni payvan usti deyiladi, ya'ni bu madaniy ko'chatimizdan ajrab qolishi mumkin. Agar buni shamolga qaratagan bo'lsa, payvan bo'lgan taraf bunga suyangan holatda sinmasligiga sabab bo'ladi. Mana o'z chuqurimizni ko'lab oldik. Mana endi o'lchasi chuqur aka azgina turib otashimiz. Yaxshilab suv bilan to'yintiramiz. Ko'chat yaxshi o'rnashib olgandan keyin mana ertangi kunda isiganda u kurtaklari unishni boshlaydi. Bay yozgandan keyin kesiladi 10-15 kundan keyin. Xos kesadigan bo'lsa, bu yerdan suvlari chiqib, suv qochishi mumkin. Sababi ana isparena deydi, isparena bo'lishi mumkin. Shuning uchun ko'karib olgandan keyin ekish maqsadga muvofiq.
bitti. Biz intensiv bog'larga mo'ljallangan bizani ko'chatxonamizda VSL 2 ildizi olib kelingan Rossiya davlatidan. Ildizlarni birsidiri kesib tashlaymiz. Mana chuqurchamizga mos shimol tarafidan payvand qilinganiga qaratib qo'yamiz. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz juda zich ekib tashlashadi. Lekin har bitta daraxtni o'ziga yarasha uni to'g'ri ekishga e'tibor qilish kerak. Ko'proq mana tez o'suvchi daraxtlarimizda ko'p olmalar, olxo'ri, shoftoli ko'p daraxtlarimizni 5ga 4, 5ga 5 shaklda ekiladi. Uni 1 metrga bittadan, 3 tadan ko'proq daraxt ekib tashlay deyish foydasi yo'q. Sababi ertaga bu ko'chat katta bo'lgandan keyin bir-biriga zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Shoxi bir-biriga tegib qolib, shamol o'tmay zarari bo'ladi. Shuning uchun oddiy mevali daraxtlarimizni 5ga 5, guloslar 5ga 6 ham ekiladi katta daraxt bo'lganligi uchun. Qolgan ko'proq 5 metrga 5 metr qilib ekish. Lekin intensiv daraxtlarimizni ildiz ostiga qarab turib, ya'ni karliklarimizni sharoitga qarab eng kichkinasi 3 metrga 1,5 metr, 3 metrga 1 metr intensiv bog'li ekiladi. Ya'ni M9 payvandagimiz, ya'ni karlik olmalarimizni katta bog' qilinganda 3ga 1,5, 3ga 1,20 qilib ekiladi. Orasi 3 metr qilishining sababi yetta texnika yurishga. Endi xonadonlarda bo'lgan bo'lsa 2 metrga ham eksa bo'ladi. Sababi orasini simbag'azlarga o'tkazilgani uchun bir-biriga tegmaydi. Faqat shu ishlov berishlarda nimada ishlov berishimizga e'tibor olamiz. Endi guloslarimizda 3ga 4 ekiladi. Mana hozir e'tibor berasizlar, gulosimizda yerga ko'mib olgan edi. Mana payvand bo'lgan qismini tepada qoldirdi. Sababi agar buni ko'mib yuboradigan bo'lsa, ertaga bu ham mana shu joyda ildiz turpog'iga yetgan joydan ildiz chiqazib yuborsa, bu ham tez o'sib ketib qolish ehtimoli bor. Bizning maqsadimiz kichkina joyda bog' yaratish. Ya'ni bu o'rta katta o'suvchi bo'lib ketib qolsa, bir-biriga tegib ketadi. Shuning uchun karlik gulos, karlik olmalar ekkanda o'sha payvand ostini yerdan chiqazib qo'yiladi. Agar bu usti turpoq qo'yib yuborgan bo'lsa, o'sib ketib qoladi. Oddiy daraxtga aylanib qoladi. Shuning uchun shuni e'tibor beriladi. So'rovnoma sahifasiga biroz o'zgartirish kiritildi. Endi Munisaning shartlarini bajargan ishtirokchi quruq qolmaydi. Shunday ekan, siz ham ushbu so'rovnomada ishtirok etishda davom eting va fikrlaringizni Telegram manzilimizga yozib qoldiring. Qiziqarli so'rovnoma sahifasi o'simliklar olamiga oid qiziqarli savollar bilan yana yo'lovchilarga yuzlanishga tayyor. Avvalgi sahifamizda yunonlar tomonidan galantus, ya'ni sutli gullar deb ataluvchi yovvoyi o'rmonlarda o'suvchi gul nomini so'ragan edim. Ushbu savolga boy chechak deya to'g'ri javob yo'llagan Durdona Bahodirovna, Madina Farhodovna, Sadoqat Talatjonova, Dilafruz, Nargiza Salomova, Qaysarcha nomli profil egalari bo'ldi. Faolligingiz va zukkoligingiz uchun sizga tashakkur aytaman. Aziz Landshaft us muxlislari, bugundan boshlab men sahifaga biroz o'zgartirish kiritmoqchiman. Hozir menga gul kerak bo'ladi. Qolganini o'sha yerda ko'rasiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana bu chiroyli lolalarga ko'zim tushib qoldi. Lola haqida bizga ma'lumot berib o'ta olasizmi? Lola ko'p yillik gul hisoblanadi. Piyozli, bular gallan sartovoy lolalari. To'yiga ekishimizning maqsadi bu podarichni. Keyin buni ekmasa ham bo'ladi. Shu to'yini o'zida gullaydi. Gullar bo'lgandan keyin sarg'ayib pastga tushadi. O'shanda kesib sug'armasa piyozda sartovoylikcha qoladi. Keyingi yil yana xuddi shunaqa jarayonda gullab ko'karadi. Bunga oziqa kerak emas. O'zi piyozli bo'lgani uchun faqat sug'aramiz. Gullayotgan davrida shu namiga qarab suv berasiz. Keyin u qurish jarayoniga kelganda o'sha piyoz chirib ketmasligi uchun suv bermaysiz.
Rahmat kattakon qiziqarli ma'lumot uchun. Endi esa men buni hozir chiroylisini bir donasini tanlab olaman. Buni menga kelishtirib qilib bersangiz, xursand bo'lardim. Mana shunisini tanladim. Xo'sh, qanchaga berasiz buni kelishtirib? Sovg'aga beraman. Sovg'aga? Yo'q, kelishtirib narxini arzonroq qilib bersangiz, biz sotib olamiz. Rahmat kattakon sovg'a uchun. Bozoringizni bersin. Rahmat. Mana bizga lola gulini sovg'a qilishdi. Aslida biror bir shartni bajarish evaziga ushbu gulni qo'lga kiritmoqchi edim, lekin saxiy sotuvchilarimiz menga ushbu lola gulini sovg'a tariqasida hadya qilishdi. Ularga tashakkur aytaman. Endi esa men hozir yo'lovchilarga yuzlanib, ushbu lola guli haqida 5 ta ma'lumot so'rayman. Kim shartni to'liq bajarsa, men ham ushbu oppoqqina lola gulini ularga sovg'a qilmoqchiman. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Shu lolani O'zbekistonda nechta turi borligini bilmayman, lekin eng chiroylisi onalarga yoqadigani qizili. Lola guli birinchi bahorda ochiladi, birinchi bo'ladi. Lolani turli xil ranglari bor. Grammatik jihatdan tahlil qilsak, lolada 4 ta harf bor. Bu 2 ta ma'lumot aytdim. Hozir yana 3 ta qoldi. Agar javob aytadigan bo'lsam, shu lolani menga berasiz. To'g'ri bo'lsa 5 ta fakt. Yo'q, bilmadim, 2 ta bilaman. Lola bahorda ochiladi. Tak, lolani har xil ranglilari bo'ladi. Lolani bargi yashil bo'ladi, uzun bo'ladi. Lola dunyoning juda ham ko'plab mamlakatlarida o'sadi. Men lolani yaxshi ko'raman. Bilmadim, to'g'risi. Harakat qilib ko'rmaysizmi, bilasizmi? Yo'q, yo'q, men. Rahmat, sog' bo'linglar. Bilmadim, hojim. Yo'q, tog'larda shuni bilaman. Ну, конечно, этот цветок, который процветает весной. У него корень луковица. В школе проходили. Очень красивый цветок. Есть разные сорты. Самые красивые выращивают в Голландии. Ну, еще один факт, это любимые цветы моей мамы. Лоле уже барге, банде, гуле, в пиоз башдан и борет. Пиоз оркали купаяда. Лоле гуле тогда усады. Хархал рейн да болады. Lola bahorda o'sadi, gollandskiy lolalar bor. Ko'p yillik o'simlik hisoblanadi. Botanikada lola formulasi bo'ladi. Qo'lingizdagi gul gollandskiy lola. To'g'ri javob berishga harakat qilganingiz uchun men sizga ushbu gulni sovg'a qilib yubormoqchiman. Bu sizga. Rostdan rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, xo'p. Ekran qarshisida o'tirgan aziz muxlis, sizda ham ushbu so'rovnomada qatnashish imkoniyati bor. Buning uchun Telegram guruhimizga qo'shilsangiz bo'lgani. Landshaft o'z telejurnalini kuzatishda davom eting. Agar siz ham hovlingizda o'z qo'lingiz bilan gulzor yoki landshaft namunasini yaratmoqchi bo'lsangiz, lekin bu borada yetarli bilim va tajribaga ega bo'lmasangiz, landshaft dizaynerlarining ishlarini kuzatib boring. Ularning loyihalaridan ilhomlangan holda albatta o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarga ega bo'lasiz va bu ishning uddasidan chiqasiz. Demak, hozir landshaft dizayner Bahromjon Abduxoliqovdan yana bir ajoyib kompozitsiya yaratishni o'rganamiz. Güzel tabiatımız şahidoları. Sizler bilen ben Bahrom Andijondan. Bugün ben sizlerge London'da yürgen kezlerimde küz ayını ahırlarda kendi yakalı piyazi ösümlülerini ekkenliğimizi kürsat vermek için ben. Yani Özbekistan şaratı hem elbette piyazi ösümlülerini keç küzde ya ki erte bahırda hem ekşi mümkün. Demek bugün kendi yakalı London'da biz piyazi ösümlülerini ekşini kürsat vermek için ben. Benim bilen bir gelip oynayacağım harikali olva. Küvəkdə içə bomboş. Yəni şunu təyə toşlar təşəyimizdə drenaj hasil qılamız və tuproq təşləyimiz. Üçbu tüyək betondan qılınganlığı üçün mən salafan təşəb olamam. Çünki yazda beton suunu tartıb aladı özüdə. Çünki salafan təşləyəmə. Salafan qoyğanımızdan keyin mən şuna qəngi material qoyaman. Eski şolça ya ki poloslar təşəsə ham bola aladı. Çünki namlıydı, işləb duradı da. Mən şunu təşəyəm də şundan keyin tuproq.
toprakka azotu taşıyman. Sizler azot fosforlardan taşıyanlar bol aradı. Ben kompost işletemem. Kompost gibi azot yok ki fosfordan salıp durup. Toldur olamızda çukurluğu 10 cm çukurcaya kalışkayım. Aşçası ne yapayım? 10 cm kaldıram ben de. Demek tüyekte ehekken de çukura ekşike hareket kalışkayım. Çünkü bu şamal buladı, açıcıya da. Çünkü çukura ekilse lalalar güllep çıkken de sınmaydı. Hem de ekle ekemiz. Elbette benim naklamız lalalar da ortaya şunca ekleyip ucuna ekleyip taşlar koyuladı. Bir top kılıp. Misal için kança sıksamış ortaya şunu taşıyayım ben de. Ve burada atrafı gel. Dafidel. Dafidel taşıyayım ben. Hani böyle yapsalar. Dafidel diyeyim ilaç var ki maşı toldurur. Maşı tüyek toluş gerek. Toldur halatı keliş gerek. Yani yetmeyenceye gene kalım ben de. Şunu bilen tüyek toldu bana. Ortaya lal ektim, atrafıya dafidil ektim. Dafidilin namı yemce başka çağır, TTT. Çıralık appa bulup gülleydi. Baharda elbette bunu görsetemezler. Şimdi üstüge tuprağı taşlayıp koyalımız. Az gün yani azı kataşayım ben. Şun bile. Hayya. Bir tanesi yetibar veriş gerek. Lalalar güllep çıkken de hiç kaçan azı kalantırış gerek yok. Ozuqanı hem yoxdurmaydı lallar, su duyam yoxdurmaydı. Çünkü ozuqanı hazır verip koydum, mənə şey özü yetədi. Salafanı 46 şeyimiz. Şun bilən təyyər həmə yoxumuz. Bu da mənə şi xalatda ekilsə bol aradı. Şun bilən çukur ekkənimiz səbəbi, boya etkənimdik, şamalda yıxılmaydılar, bir-birini uşaq duradı. Həm etibar vergen bu suya, çüda köp təşlədim. Piyazlı özümlülərdən, lallalardan, dərdillərdən. Öz çıkkanı birbirini üşak duradı. Şamalda yıkılmaydı, sınmaydı. Çünkü şuna kadar tarif edilir, tüyüler gibi bunlar. Bana bu tüyek gelse başka ekşi kılamız. Çünkü ben aklıma çizip yazı olama, hem de yıkılıp ekşilerimi. İtibar verseyler, bana şu tüyek bana. Tüyeydi bana back front. Yani aldı ve arkası. Demek bana arkası gibi alahide tülüpslerden ekemiz. Yani lalalardan, boyun açı lalalar. Aldı gibi boy pasral lalalar. İki yan başı gibi başka ösümlü ekemen ve dafidiller ekemen başka ösümlüyle atrafıya. Başka ösümlüyemiz hem bu primrose. Primrose deyildi İngilizcesi. Şundan iki yön başka ekip vermem. Boyun açı lalalar da arka taman getirdim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 lala. Alda taman ge boy tasra lalalarını taşıyım. Yani şimdi taşlar koyular çünkü bunlar şuna koyusadı özü. Toplu taşlar koyuşken yanma yan kılıp çünkü ösüp çıkkanda birbirini gülleri uşak kaladı, şamalı sınmaydı. İki yan başka dafidil koyalım. Şimdi dafidil 3'te utamanıya, 3'te butamanıya koyalım. Çünkü orta simin primrose'da ekşide reycesini yapalım ben de şunu reycesini oylayıp geçişim gerek. Çünkü iki yan başka primrose hem ekşim gerek, şunu hesabına alışım gerek. Hala. Fakat birbirine yapıştır bir kilo aradı. Şimdi. Şimdi bana ortada joy kereyemez. Demek lala koş koysam bu lala nasıl lalalardan ortaya. Şimdi tüvegimiz doldu. Ve bana körek yeniledik. Bana bir yerge ve bana bir yerge. İki de primrose ekşimiz kaldı halas. Demek tutarsa şeyimiz. İki tane primrose'da 33'te recesini yapalımız. Şimdi primrose atrafıya tuprağları taşlayınız. Primrose ekşimizde maksat kışçı tüyek bomboş kalmasını kereyle kışta primrose'lar çıralı bolu gülleydi. Sağlık açı demliği bu genlik için bunlar kışta gülleydi çünkü kışta hem tüyeklerimiz bekar kalmaydı. Güller bile bizi kuantırıp duradı. Şundaki baharda piyazı ösümlüklerimiz şunu da çıkarttı. Şunu yine toladı tüyekimiz. Bunu geçelim, ben şu primrose ile çıralı gül verip duruyoruz bizge. Bana bu tüyekte ise, bana köylüsler yazdı. Begoniler bugün, şuna kaymak köylüsler katlara gidiyor. Yani begoniler kış şekeri kurup tükerdi bana. Şu tüyeden kış ösümlülükler için faydalanış gerek. Yani baharda ösüp çıkartıyor lala ve dafidiller. Demek begoniler de kaldırken halde atrafta tüprağlarını olanımızda ve şu yerge dafidil ve lalalar da ekemiz. Hani bir gelişim şunu bacaramız.
begonyalarda saqlab qolamiz, chunki yana kel yozda bu begonyalar yana kuchliroq, kattaroq bo'lib o'sib chiqadi. Biz faqat qiladigan ishimiz atrofdagi tuproqlarni olish, shu piyozli o'simliklarimizni ekib qo'yish atrofiga begonyalarda. Shu bilan bahorda bu yerda lola va dafidillar o'sib chiqadi shu tuyada. Va lola dafidillar tugagandan keyin o'z navbatida begonyalar ham shu tuyani gullar bilan to'ldirish boshlaydi. Shu bilan bahor, yoz, kuz, to'qishgacha mana shu tuyagimiz bizga go'zallikni beradi. Hozirgi bitta harakatimiz bilan, bitta shu piyozli o'simliklarda shunga ekib qo'yishimiz bilan bir yilga shu tuyaga tegish yo'q. Lolalar va dafidillarda chuqurligi 10 cm ekilish kerak. Men chuqurligi 10 cm qilmayman-da, chuqurroq ekaman. Chunki tuyakka ekilayotganda chuqurroq ekkan ma'qul. Chunki shabada, shamollarda o'zini saqlaydi, sinib ketmaydi. Lolalar, dafidillar o'sib, gullab tugagandan keyin, o'lgandan keyin bularni lolalarni o'rniga yana yozgi o'simliklar ekib qo'yish mumkin. O'sha piyozlarni ustiga ekib qo'yiladi, shu piyozlar tayda qolib ketaveradi. Yana o'z-o'zidan bu harakat davom etaveradi. Yana lola chiqadi, dafidil chiqadi, tugaydi. Keyin begonya o'sadi, yana yozgi o'simliklar qo'shsa bo'ladi. Shuna qilib, yil 12 oy o'zini o'zi boshqarib boradi shu tuyak. Demak, e'tibor berishga begonyalarda tomirga o'ta yaqinlashib ketmaymiz. Iloji boricha tuprog'ini tomirda tuprog'ini saqlagan holda atrofidan iloji boricha tuproqni olamiz, chunki imkon qadar ko'proq lola va dafidillar shu tuyakka ekmoqchiman. Tuyagimiz tayyor bo'ldi. Shuni tayaga mana azot bilan fosfor aralashmasdan sal sepib qo'yaman ozgina, shu bilan boyiydi tuprog'imiz va orqa tomonga bo'yi balatroq lolalardan tashlayman. Lolalarni tashlayotganda bularni albatta sanab o'tirish shart emas tuyakka tashlayotganda. Keyin ularni tikka qilish, yotqizishda ham kerak yo'q, chunki bular o'zini yo'lini o'zi topib ketadi. Lolalarni ekish jarayonida men shu narsaga e'tibor berdim, O'zbekistonda o'ta muhimlashtirishlar ekan. O'zbekistonda buni yuvish kerak, dezinfeksiya qilish kerak, qanaqadir marganovka suvlar bilan ishlatish kerak, tozalash kerak. Bularda kerak yo'q, chunki tuproqda bari bakteriya hamma yo'q mana shu tuproqda. Buni ming marta yuvsangiz ham bari mana shu tuproqdan kelgan bakteriya o'taveradi. Buni yuvish kerak, o'z tayyor yuvilgan holda sotilyapti bular hammasi. Hattoki o'zingiz uyda tayyorlagan bo'lsangiz ham hech qanaqa buni yuvishni tozalash kerak yo'q. Mashinada tashlaysiz, bo'lib tuproq tashlaysiz, o'sadi. Demak, orqa planga lola soldim. Endi mana oldi planga meyerga dafidil tashlayman. Demak, orqa plandagi lolalar nochiroq bo'lishga, oldidagi dafidillar pastroq. Demak, men taliya degan dafidillardan ishlataman. Dafidillar turlari ko'p. Men ishlatayotgan dafidilimizning nomi mana Narcis tetate. Hamma yo'q joylashtirib bo'ldi. Endi tuproq tortib qo'yamiz, xolos. Tuproqni ham mana shunday olamanda. Mana kompost. O'zini tuprog'ini o'ziga solaman, chunki men bu kompostlarni bahorda ishlatganman, yangi. Eskigan yo'q. Mana ozgina azot fosforni aralashtirib boyitib qo'yaman mana. Bo'ldi, shu bilan mana shunday turadi, mana shu o'sadi. Mana bu tuyakda esa mana futsiya bor. Ko'ryapsizlar, quruyapti. Demak, bu tuyakni shunday bir o'sha qoldira olmaymiz. Bizga bahorga tayyorgarlik kerak. Demak, bambuk tayoqchalardan foydalangan holda futsiyani mana shoxlarini mana orqaga itarib, bambuk tayoqchasini sayib qo'yaman. Mana ko'rib turganlaridek, maydon hosil qildik va mana shu yerga men lolalar eksam bo'ladi. Qani, birgalashib lolalar ekamiz endi. Ehtiyotkorlik bilan futsiyaga tomirga tegmagan holda tuproqni olamiz. Tuproqni olib, piyozli o'simliklarimizga joy tayyorlaymiz. Endi azot va fosfor aralashmasidan ozuqasidan sepib qo'yaman ozgina. Demak, hozirga kelgan o'simlikning rejasi mana bu yerda. Demak, mana shu rejaga qarab turib, orqa tomonga mana nochan Mystic Mistress degan lola ekaman. Hammasini shunday tashlaymiz. Mana shunday orqa tomonga shunday tortib qo'yaman. Men bularni to'g'rilab, yotqizib, tikalab yurishim shart emas. Rejam bo'yicha, demak, Mistressni oldiga February Gold dafidildan qo'yishim kerak. Buni oldi tomonda ko'ryapsizlar, oldi tomon jinday joy qoldi. Oldi tomonga undan da pastroq bo'lgan lola ekaman. Demak, rejam bo'yicha mana Flowerdale degan lola ekishim kerak mana shu reja bo'yicha. Demak, Flowerdale degan lola mana bu. Mana Flowerdale yozib qo'yilgan. Demak, mana shundan chiqqancha tashlayman oldiga. Mana ko'ryapsizlar, mana shu rangli tartibda lolalar joylashtirdim. Orqa planda nocha lolalar 40 cm balandligi,
undan keyin mana dafidel, undan keyin undan ko'ra pastroq florlar. Demek 40 cm, 30, 25. 25 20 o'sadi bu florlar. Mana pog'ona bilan joylashtirdim va orqa tomonda mana fuchsia. Ya'ni fuchsia deyiladi O'zbekistonda. Fuchsia gullab tugadi. Va xolasa sizlarga albatta gullaganini ko'rsatishga harakat qilaman. Mana polyantuslarni ekib qo'yamiz. Polyantuslarni bilasizlar, uncha chuqur ekishimiz kerak emas. Mana bitta tuyakka polyantus. Asosan ekishni shunaqa uslubi bor. Ko'proq uchburchak qilishga harakat qilish kerak. Mana uchburchak, ko'ryapsizlarmi? Uchburchaklik. Uchburchaklikka e'tibor beriladi. Ko'p o'simliklarda ekilayotganda shunga e'tibor beriladi. Garden dizaynerlikda uchburchakli holatni yaratish kerak. Ko'ryapsizlar, natsislarni tuyakka mana shunaqa tartibda tashlanadi. Shunday oldim shuni tashlab qo'ydim. To'ldirib, mana orasida masofa pasopasi yo'q, chunki siqilib, qisilib o'sish kerak tuyakda. Aslida shamolda sinmaydi. Bular bir gullab olgandan keyin sug'urib olib tashlayman. Shuning uchun tuyakdan qishda foydalanyapman shunaqa qilib. Demak, shunday tuproq tashlaymiz-da. Quruq tuyakni xolamayman-da, shuning uchun men nima qilaman? Polyantuslardan joylashtirib qo'yaman. Bitta burchakka oq, bitta burchakka oq. Bitta burchakka havorang, yana bitta burchakka havorang. Endi ozuqani tashlab qo'yaman ozgina. Bo'ldi, tamom. Tuyakda tagida xosta bor edi. Xostan ustiga men narsislardan joylashtirdim. Narsislarni ustiga polyantuslar joylashtirdim. Mana shu bilan mana shu tuyak bir sezonga tayyor bo'ldi. Demak, nima bo'ladi? Mana polyantuslar gullaydi, to aprelgacha gulini ko'rsatib turadi. Ungacha narsislar chiqishni boshlaydi. Narsislar chiqib gullab to iyungacha o'zini guli bilan turadi-da, guli tugashiga kelay men natsislarni ham polyantuslarni shunday olib tashlasam, tagidan xosta chiqishni boshlaydi. Yoz bo'yicha to kechkuzgacha xostalar turadi. Mana shu bitta tuyakda rejasi. Butun bir sezon shunday busy bo'ladi, ya'ni o'simliklar bilan band bo'ladi. Qayta qo'limni tekizmayman. Mana ushbu piyozli o'simliklarni tuyaklarga qanday qilib ekkanligimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Albatta, Londonga qaytib borib ushbu tuyaklardagi piyozli o'simliklarimizni qanday qilib gullayotganligini sizlarga ko'rsataman deb va'da beraman. Demak, sizlar bilan kelgusida onlayn jahonda qayta uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Bahoriy chechaklardan o'ziga xos kompozitsiya yasab, xona yoki ofis interyeriga bezak berish bilan birga qalblarga bahoriy kayfiyat ulashish mumkin. Buning zavqini his qilib ko'rishni istasangiz, navbatdagi sahifani tomosha qiling. Assalomu alaykum. Hozir chiroyli gullardan sizlarga kompozitsiya qilib beraman. Buning uchun hozir maxsus idishimizni atlas bilan o'rab olamiz. O'rab oldik. Endi shu atlasga mos bo'lgan rangdan tasmadan foydalanib buni tagidan o'tkazib olamiz. Bunga bitta chiroyli bantikcha qilib olamiz. Uchun o'sha tasmadan qavat qilib, o'rtasini yopishtiramiz. Uchlarini bir-biriga yopishtirib, keyin o'rtasiga yana yopishtirib olamiz. Buni ikki qavat qilib olamiz mana. Mana bantikimiz tayyor bo'ldi. Endi uni markazga yopishtirib qo'yamiz. Mana idishimizni tayyorlab oldik. Endi buni ichini to'ldiramiz. Ichiga men Oasis qog'ozlarini suvga sovaganman, chunki gullarimiz suvda turishi kerakligi bo'lganligi uchun joylashtiraman. Bu idishi tagiga pinoplast qo'yib, salofan qo'yib, keyin Oasis qog'ozini qo'yib olaman.
chetlaridagi bo'sh joylariga bahor ramzi bo'lgan bug'doylarimiz o'stirilganidan kesib solaman. Mana oldiga qo'yib olamiz buni. Birinchi qatorga bug'doy undirilganini qo'yib olamiz. Orqasiga baland gullarimizdan, bahor gullaridan foydalanib kompozitsiya yaratamiz. Oaziz gubkasiga rinketdan gullarni chiroyli qilib joylashtirib chiqamiz. Men chinni gullarni juda ham yaxshi ko'raman, shuning uchun chinni gullarni tanladim. Nargis gülüden faydalanamız az yine çetige nuham joylaştıramız. Giyatsit yani gülü sumbul gülden faydalanamız. Bunu hıdı ham cüdeyem şırın ve utkır. Bahordagi eng go'zal bayramlardan biri Navroz bayrami. Navroz bayrami deganda hamma sumalak va bug'doylarni eslaydi. Shuning uchun bug'doylardan foydalanamiz. Haykalchamizni cho'pga mahkamlab, buni chiroyli qilib kompozitsiyamizga qo'shib qo'yamiz. Bahoriy kayfiyat ulashuvchi kompozitsiyamiz tayyor bo'ldi. Men bunga Navro'zi olam deb nom berdim. Har kuningiz bayram bo'lsin. Boshlab fotojamlanma tanlovi uchun ishtirokchilar orasidan eng munosiblarini saralashni boshlaymiz. Bunda siz ham o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Buning uchun YouTube'dagi rasmiy kanalimizga a'zo bo'ling va barcha ishtirokchilarning foto suratlari bilan tanishing. Qolgan ma'lumotlarni esa Telegram guruhimizdan olishingiz mumkin. Shunday ekan, faol bo'ling. Inson o'z hayotini tabiatsiz tasavvur eta olmaydi. Dov daraxtlar, butalar, gullar, maysazorlar, xullas, o'simliklar olami tabiatning asosiy qismi. Bu tengsiz go'zallikning qadri ayniqsa ko'cha va xiyobonlarda yaqqol seziladi. Shuning uchun yashillik olamidan zavqlanibgina qolmay, uni asrab-avaylash va parvarishlash ham insoniy burchimizdir.
Keling barchamiz qo'lni qo'lga berib, birdamlikda tabiatni asraylik. Buning uchun olamshumul kashfiyotlar yaratishga yoxud misli ko'rilmagan qahramonlik ko'rsatishga hojat yo'q. Shunchaki tabiat ne'matlaridan oqilona foydalanish, tevarak atrofimizni o'rab turgan o'simliklar olamiga befarq bo'lmaslik kifoya. Landshaft Tusser jurnalida yana uchrashguncha salomat bo'ling. Dormon dendrariya sifatli ko'chatlarning keng tanlovi. Zahriddin Flowers bilan tabiat go'zalliklarini his eting.